Mana moshina bilan, mana muzika yomon ketadi, ishoninglar. Ishon, sensiz bir oq ham yashay olmayman. Asabingiz buzilganda shunday chiqib moshinga o'tirasizda, u siz xohlagan скорость ni bera oladi. Chiroyli chiroyli go'zal musiqalarni qo'yib, asabingizni tinchlantirasiz. Eng qizig'i, eng qiziq joyi, siz buni sotavermaguningizcha sizni bu sotib ketmaydi ikki yuzlamachilarga o'xshab. Bu sodiq bo'ladi, to'g'rimi? Mana moshina bilan, mana muzika yomon ketadi, ishoninglar. Ishon, sensiz bir oq ham yashay olmayman. Asabingiz buzilganda shunday chiqib moshinga o'tirasizda, u siz xohlagan скорость ni bera oladi. Chiroyli chiroyli go'zal musiqalarni qo'yib, asabingizni tinchlantirasiz. Eng qizig'i, eng qiziq joyi, siz buni sotavermaguningizcha sizni bu sotib ketmaydi ikki yuzlamachilarga o'xshab. Bu sodiq bo'ladi, to'g'rimi?